Mashhura. Iminni, tadbirkorlikni qanaqa yo'nalishi bilan shug'ullanmoqchisiz? Karcher qo'ygan demoqchimiz. Karcherlaringiz bormi? Qaysi mahalla? Bu kishi singlisi-da, akasi tadbirkorlik qilyapti. Joyni tikka qilgan, hammasini qilgan. Endi yoshlarga Yatida kim nomida? yatida bu kishi nomida. Endi ochiladi-da. Biz buni olishning yatida kerakligini bilmaymiz. Assalomu alaykum. Bunga lekin bera olmayman. Oldindan aytib qo'yay. Birinchidan, ayol kishi yatida bo'lib karcher ocha olmaydi. Qarash uchun o'zgash qilib bering, MTJ bo'lish. Bu endi akasi bu imtiyozdan foydalanmoqchi Yo'q, akasi bu bunaqa qanomimizda yo'q. Singlisining nomiga olib akasi foydalansin degan qanomimiz yo'q. To'g'risini aytdilaring, oldindan rahmat. Lekin unaqaga ajrat olmaymiz. Mana bu yoq olishi mumkin, o'zining nomida yosh tikuvchilik qilib olishi mumkin. Yatida ochadi. Uyidan, masalan, 4 xona, 5 xona hammamiz qishloqdayda bitta uyini ochadi-dagi, mana 11 bolar deymiz bizning qishloq tilida. Shu 11 bolarning ichiga qiladidagi mana qilib beraman. Qarash uchun Ko'chish yo'li bilan ochib beraman. uni asakadan Yani 7 yilga qilib beraman, tikuvchilik qilsin. Lekin ayol kishining nomiga karcher bor, karcherni kengaytirib ochaman deyish, sen mantiqqa ham to'g'ri. yo'q.